Gapim qattiq ta'sir qildi shekilli bolaga. Qoraqalpoqqa kelmaysizmi? Boramiz. Xorazmga ham keling. Urushlar. Urushmaymiz, urushmaymiz, urushmaymiz. Ular mana shunaqada mana qayerdan o'tishgan bilmayman bunaqa odam. Durdona Kurbanova, men sizni muxlisingizman, Abdushir. Yopiq kanalga javob joylaysizmi? Ha, bitta kanal ochib qo'yishim kerak a. Yahyo o'zingiz xohlayapsiz uka. Qarang lekin hozir 300 ta bo'lib ketib qoladigan bo'lsa, mana shu yerda qo'yaman hozir. Durdona Qurbonovaga uylaning. Bu fikrga Durdona Qurbonova qanday javob beradi? Marhamat, o'zlaridan eshitsak.